Assalomu alaykum, qadrli obunachilar, kuzatuvchilarimiz. Xo'p, mana 3,5 metrli dazmollarimiz, пар-генератор ham deb aytiladi. Bu faqat bu пар-генератор emas. Bu kamroq bo'ladi. Sig'imi пар-генератор 10 litrlik bo'ladi va dazmolxonamiz именно o'zimizda VMA brendiga tegishli. Bu kumushkellik Hojiyev Botir akamizni atelyelariga olib kelib o'rnatdik. Bu, mana buni ko'rsatishim mumkin sizlarga. Ish jarayoni ham avjida. Anchagina tikuv mashinkalari bor o'zlarini. O'zimizdan ham mashinka xarid qilganlar. Mana. Bu dazmollari ham vakuumli bo'ladi. Materialni tashlagan paytda tortib o'tiradi. Hozir ish jarayonlari tug'ani yakunlanayotgan ekan o'zi. Bu ham sovib qolgan. Ertaga, xudo xohlasa, testli rejimlarni ham ko'rsatib beramiz. Mana bu dazmolimiz 4 metrgacha, bemalol 4,5, 5 metrgacha пар bera oladi. Mana shunaqa ishlab chiqarishlarga kimga kerak bo'lsa, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Xo'p, dazmollarimiz 2 150 000 chiqadi. Xo'sh, dazmolxonalarimizni narxi esa 4 million so'm bo'ladi, xudo xohlasa. Chiroyli qilib, etib o'zimiz yig'ib berib kelamiz. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqib berasizlar.